Assalomu alaykum hammaga. Yana ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Bilamizki, ayni vaqtda GKS granti uchun qabullar davom etmoqda va bugungi videomiz orqali qayta-qayta bir xil berilayotgan savollarga yana javob berishga harakat qilamiz. Inshaalloh foydali bo'ladi. Bismillah, qonunda boshladik. Demak, birinchi savolimiz: Koreyada turib GKS grantiga topshirsa bo'ladimi? Ha, albatta bo'ladi. Siz Koreyada til kursida o'qib turgan bo'lsangiz ham topshirsangiz bo'ladi, yoki da bakalavrda o'qiyotgan bo'lsangiz ham topshirsangiz bo'ladi. Faqatgina bitiruvchi bo'lmasligingiz kerak va hattoki E9 vizada bo'lsangiz ham topshirsangiz bo'ladi. Demak, keyingi eng ko'p berilayotgan savollardan biri bu topik yoki IELTS'siz topshirib bo'lmaydimi? Bo'ladi. Topikingiz yo'q bo'lsa ham, IELTS'ingiz yo'q bo'lsa ham topshirsangiz bo'ladi. Topik va IELTS bu ixtiyoriy hujjatlar hisoblanadi. Demak, keyingi savolimiz: University Track UIC orqali topshirsam ham birdan ko'pgina universitetga topshirsam bo'ladimi? Yo'q, agar siz GKS UIC orqali topshirayotgan bo'lsangiz, faqatgina bitta universitetga topshira olasiz, xolos. Demak, keyingisi: hali O'zbekistonda o'qib turgan bo'lsam, yaqinda bitiradigan bo'lsam, topshirsam bo'ladimi? Ha, topshirsangiz bo'ladi. GKS application ichiga kirib ko'radigan bo'lsangiz, o'zini muddatini yozishgan, shu muddatgacha bitira oladigan va bizga hujjat topshira oladigan kishi bo'lsa, topshirsa bo'ladi deb aytishgan. Albatta tekshirib ko'rib, topshirib ko'rsangiz bo'ladi. Demak, keyingisi eng ko'p berilayotgan savollardan biri bu: Kajokkonga chingmyongsoni qayerdan olinadi, qanday qilib olinadi? Demak, Kajokkonga chingmyongso bu o'zingizni metrikangizni apostil qilsangiz bo'ldi. Metrikangizda sizni otangiz, onangiz qaysi millatdan ekanliklari yozilgan bo'ladi. Shuning uchun shuni o'zini apostil qilsangiz bo'ladi. Va yana GKS'ga hozirda topshirayotganlarni eng ko'p qilayotgan xatolardan biri bu: application formni ichida berilgan hujjatni qachon topshirish haqidagi sanalarga ishonib qolishadi. U ham qaysi tur ma'noda albatta to'g'ri, xato emas, lekin har bir universitetni o'zini qo'ygan muddati bo'lishi mumkin. Qaysi tur muddatgacha hujjat qabul qilinadi degan narsa bo'ladi. Shuning uchun har bir universitetni o'zini hujjat topshirish vaqtlarini ham albatta alohidadan tekshirib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Agarda hujjat ichida topilmaydigan bo'lsa, universitetni o'zi bilan bog'lanib ko'ring, telefon qilib ko'rsangiz bo'ladi. Yoki O'zbekistonda bo'lib telefon qilishingiz qiyin bo'ladigan bo'lsa, Koreyada email orqali ham savollaringizni berib olsangiz bo'ladi, vaqtida javob berishadi deb o'ylayman. Yana qandaydir GKS haqida o'zingizni savollaringiz bo'lsa, ayni shu videoni ostida yozib qoldiring. Inshaalloh barchasiga javob berishga harakat qilamiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, qo'lingizni duoga ochgan vaqtingiz, haqqimizga duo qilib qo'ying. Alloh barchamizni ilmimizni ziyoda qilsin va bu videoni GKS grantiga topshirmoqchi bo'layotgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying. O'zlarini qandaydir savollari bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalar orqali inshaalloh javob olishlari mumkin bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.